Devletli var eken, fonla kılıngan 2008 yıl 55 milyon sum deyli yaptı. Hakem de oğlu sakariskaları var. Balon halatı yenge. Yani motoru yıl 2008 yıl. Fonda görelim. Sen hoş durun. Ne görelim degen bilsek mi? Tamam. Toplanan orka bagajlar hem tonlama işine kılıngan. Bugün çıkalı bile. Zapas kası var. Toplanan tabları. Pioneer magnetofon kolonka kılıngan. Toplanan de salon görüyoruz. 5000. Ana maşın, ana dolarga 5000 dolar, sumga bo'lsa 55 million so'm. Ana hamma joyi mana chiqollari. Ashi shikolat qilingan maşın. Ana nimalari ham ko'ringlar, poliglarda ham. Tanrovka ham qilingan ekan maşınga. Ana kolonkalari, salonni ko'rasizlar. Qo'g'irchoq qilingan maşın. Shunchaki qo'g'irchoq mana bar. Pioner magnetofon kolonka usulitir mana. Oyunlar ko'tarib chiqish mana bunday knopkalik. Mana shu knopka orqali bo'ladi. Monitor qilingan. Ha, yil 2008 ekan. 2008 yil. Mejiker qo'yilgan, hamma joyi qilingan, tashqi qilib mashinada bor-ku, faqat uni olib haydash kerak. Qo'g'irchoq o'tiribdi mashin. Fakat naqdga sotiladi bu. Variant bo'lmaydi. Ko'ramiz. 18 lik diska balon, diska balon ham ko'rasizlar. Zalotoy bo'yotibdi. Telefon nomeringiz ayting aka. 90 lik. 522. 0708. 0708. Niva bor ekan, yili 84 yil, 40 million deyilyapti, 35 millionga berilmagan. Şu maşın, yani balonları yangi turibdi. Mana ko'ringlar, tez-tez ko'rsataman Niva. Mana orqa ustiga bagajlari bilan tayyor maşın. Faqat 2ta eshiklik. Mana ichlari salonni ko'rishinglar mumkin. Buni probegini so'rash shart emas. Chiqol qilingan, mana orqalari yaxshi maşın. 35 ga berilmagan 40 deyilyapti. Gaplashaverasizlar. Buni variant qilsa bo'ladimi aka? Bu naqd sotiladi, gaz qo'yilgan, gaz o'rnatilgan, propan o'rnatilgan ekan. Telefon nomeringizni ayting. 97 lik 534 2003 04 bor ekan, sotiladigan 55 million deyilyapti. Yili 2012 yil. Toza mashin. Mana orqalarini ham ko'ringlar. Metarni o'rnatilgan mashinga hamma joyi radnoy, mana balonlari yangi turibdi baloni. Demeter degan balon qo'yilgan ekan, mana shu krilovda kraskasi bor ekan, qolgan joyi toza. Salonni ko'ramiz. 44 ming kilometr yurgan probega. Endi ko'ringlar mana, hamma joyi radnoy mashin. Yili necha? 50 milyon ekan, men adashibman. 50 milyon sum deyilyapti. Mana orqa salonlarni. Yangi mashinda bunday o'g'anga. Turishi yangi. Bitta o'sha joyiga kriloga kraska bor, qolgan joy. Nechiga bermadingiz aka? 44 ga berilmagan, gaplashaverasizlar shunga qarab. Faqat naqd sotasiz? Naqd. Telefon nomeringizni ayting. 93 lik 222 40 08 06 bor ekan mana. Yili 89 yil. Balonlari yaxshi turibdi. Motor necha nima aka? 11 silindr motor qo'yilgan. Ichlari radnoy ekan, mana tashqarini ko'ramiz. Bir sirama kraska qilingan mashin. Xo'p, mana qaraydigan bo'lsak ichki chiqol qilingan mashin. Silindrlar radnoy lekin.
içini görmemiz. Magnetofonu var ekan. Neş bildiğimiz aka bunu? Bunu 18 yaptı zaka. 18 değil yaptı. 16 milyon. 16 bölse şunu nakh sanasaların kolge tegadigan narxi şu. Temir metan. Temir metan kolge neşte algedi? 13 beşte. 13 beşte temir metanı var. Varendi yok fakat nakdi satıyorsa. Telefon numarası. 99'lik. 743. 743. 2253. 2253. Ana BMW var. Troika. Yeli 85. yıl eken. Ana balonları yenge. Sakadiske koyulgen. Motoru bana şu ovozu. Normal ovozu. Balant emez. Bitti de ötaldı. Özüm ötal tırtırıp gördüm. Moshin yaxshi turibdi. Metani bor ekan. Faqat skoch balon qilingan. Agar osalarni temir almashtirasizlar, zapaskasi joyida turibdi. Mana o'zining zavodskoy diska baloni bilan. Mana orqadan ko'rinishi bir mehr berish kerak moshinga. Yaxshi moshin. Troykaning bir birinchi variantimi, ikkinchisimi? Xo'p, mana salonni ko'ringlar. Prostoy salon. Oldini ham ko'ramiz. Xo'p. 220 spidometr ko'rinib turibdi. Mana ko'ringlar, skors qaranglar, nechta u. Ishqi mana shunaqa mashin. 20 million deyapti. O'nishga berilmagan. Telefon nomeringizni ayting aka. 99 718 99 718 95 62 Mojinga chiqol qilingan. Lada Granta bor ekan, mana yili 2013-yil. Mashinada umuman kraska tegmagan deyilyapti. Mana baloni yangi turibdi. Narxi 50 million deyilyapti. 39 million narx savdo bo'lgan, bermagan. Mana Lada Granta. Xo'p, mana mashin. Orqa kapotini ochib ko'ramiz. Benzina? Benzina. Benzin ekan mashin. Zapaskasi ham mana turibdi. Bo'ladi, yo'q. Orqasini ham ko'ramiz. Mana salon prostoy. Chuqur qilingan, bir himchisga qo'rsa yaxshi ketadi. Mana salon buyog'i knopkalik ekan. Oldi taraf. Mana mashinada ichki saloni ko'rinishi. Ko'radigan bo'lsak, magnetofon qo'yilgan. Xo'p, probega qancha? 106 000 km yurgan, 200 tortadigan ekan mashin. Richag almashtirilgan. Qolgan o'ziniki radnoy. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'q aka? Yo'q, aka, naqd. Naqdga? Bu nima boramami, mechkar? Bora. Mechkari bor. Ki mana arqaga, farqaga bunaqa led qo'yilgan bo'ldi. Qolgan o'zi radnoy turib hamma narsasi. Gaplashaverasizlar, 50 million deb aytilyapti. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik. 237. 237. 92 93. 92 93. Mana 06 bor ekan. 90-yil 35 million deyilyapti. 29 millionga berilmagan. Shunga qarab savdolashaverasizlar. Mashinada radnoy turibdi, hamma joyi mana balonlari holati zo'r. Xo'p, mana aylantirib ko'rsatay sizlarga. Xo'p, mana metan bor. Zapaskasi joyida. Taglarini ko'ramiz, mana taglari normal turibdi. Yopilishlari ham yaxshi ekan, orqani ko'ramiz. Chiqol qilingan radnoy sideni bunaqa chiqar ekan. Bunday bar bo'lib chiqadi. Hop, kalonkalari bor. Magnetofon qo'yilgan mashinga. Ochilishlari ham zo'r ekan mashinani. Bunaqa narsa qo'yilgan rulga ishlaydi bu magnetofon. Mana magnetofon, yangi magnetofon. Xo'p, shunga qarab gaplashaverasizlar. Narxini aytdim. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi aka? Motor qanaqa? Motor 11 motor qilingan. Telefon nomerini ayting.
99'luk. 99'luk. 947. 947. 03. 03. 07. 07. Mana 07 bor ekan, 88-yil. 21 million deyilyapti. 18 ga berilmagan. Shunga qarab gaplashasizlar, balon holati o'rtacha. Lekin mashinada bunday ko'rilganda zo'r turibdi mashin holati, juda chiroyli turibdi. Xo'p, mana aylantirib ko'ray. Salon chiqol qilingan. Metan o'rnatilgan ekan, skoch balon ekan. Xo'p, bar bor, magnetofon bor. Qolgani shu o'zini radnoy hamma narsasi, mana oyna qilingan, balon yaxshiroq oyna qo'yilgan. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi faqat? Yo, naqdga. Motor qanaqa? 03. 03 motor qilingan. Telefon nomerini ayting. 97. 97lik. 785. 47 44. 47 44.